Şu yerde ben ne miydi? Aylen gene çıktım. Anneme kere yetip koy. Yakşı. Hey, Dostan Can. Hazır. İyi, assalamu aleyküm. Aleyküm assalam. Yakşı işle yapsın mı? Ha, Allah'a şükür. Huzur kormayacağım ben. Bana bu kara paketteki nonni siz taşı vardınız mı? Ha, hazır özüm kalemem. Ha, eski non, taşı vardım. Tuhtayın. Ha, bu non ku. Nonni ahlatga taşısız. Uval bo'ladi ku, uvali yomon buni. Men ham bilaman, yomon bo'lishini, uval bo'lishini. Ha, bu eski non, mo'g'irlab qolgan non opaginam. Ha, buni bundoq kesib-kesib quritib qo'ysangiz, qotgan nonni keyin suv ovqatga botirib-botirib masa qilib yemaysizlarmi? Axlatga tashagandan ko'ra. Opa, bu mo'g'irlab qolgan non. Mo'g'irlab qolgan nonni uyda ushlab bo'lmaydi. Mo'g'ardan yomon kasal kelib chiqadi. Shuni bilasizmi? O'qiganmisiz? Yo'q, tushundim. Mo'g'irlagan bo'lsa ham axir bu non-ku. Axlatga tashaganingiz bu bironta mol qo'y boqadiganlarga yig'ib-yig'ib bersangiz. Uf. Yaxshi bo'lardi. Edim bir kama eshikmi eshik kim mol boqadi, kim qo'y boqadi deb yurishim qolgan edi. Kerak bo'lsa o'zi olib ketadi. Opa, o'zingiz ishingizni qiling, iltimos. Endi sizdan so'rab axlat tashlaymiz. Yo, non ko'p axir. O'zingiz ishingizni qiling. Agar xohlasangiz, o'zingiz qotirib yeying. Alo. Ba'zi odamlar nonni uvolidan ham qo'rqishmaydi. Rahmatli odamlar urush paytida bir-birida nonga zor bo'lganlarini ko'p aytib berardilar. Hozir esa charchab qolmading bolam? Yo'q dedi. Nimaga charchayman? Hammasi joyida. Juda yaxshi. Tandirga qarab qo'ydingmi? Ha, qarab qo'ydim. Dedi? Hamma nonxonalarda nonning narxi oshibdi. Nega biz oshirmaymiz? Biz oshirsak, insofdan bo'lmaydi bolam. Chunki unni eski narx sotib olganmiz. Hali omborxonamizda un yetarli. Unimiz tugasin, ana undan keyin bir o'ylashib ko'ramiz. Ha. Dada, nega bugun ko'p zuvorlar tayyorladingiz? Bularning hammasini sotib olingizmi o'zi? Ha, bugun juma yo bolam. Juma. Shuning uchun zuvorlar ko'p. Keragi sotamiz. Qolganini muhtojlarga, qo'ni-qo'shnilarga beramiz, bolam. Endi har bir inson o'z kasbidan saxovat qilib turish kerak. Men ham hech bo'lmasa o'zimning kasbimdan bir saxovat qilib odamlarga yaxshilik ulashay deyman-da, bolam. Ha, tushunarli. Xo'p. Tandirga qarachi. Xo'p. Ancha tafti tushib qopti. Qani? Aha. Ayn tobida. Xo'p. Xamirlarni olyasaymiz. Men ham yasayman, ancha qo'lim kelishib qoldi. Rostdanmi? Qani bir ko'raylik-chi. Thank you.
ıstık nanı taftı, barbar başka cede, bolam. Ha, dede. Dede, bugün kaç nanı tarkatamız? Ten yarımı, bolam, ten yarımı. Sen nanlan takla buldun mu? Takla buldum. Barıp hazır, nanlan tarkatıp gelesen. Avala uzumuz mahalleden başlayısan. Kayıtıp gelin de başka manzillerine bir hemen. Hop. Hop, bol. Kana hareket edin, bol. Etkençe, anu, Akimal pul apki bir yerde mi? Kaysa Akimal? Ya. Kocamızı boşdaki Akimal'la eteyim ben. Yaha, yok. Hiç kim kegeni yok. Adamlaki hayır olsan. İşi bitkunca eşiğimi tekide oturadı. İşi bitkenden ki en iyisi korasını hem korsatmaydı. Tövbe. O zınımaki o pul taşap geçiş gereken. Tinçliyim mi? Ticareti başlamak için, çünkü dokona gönüken. Siz kadastrada işleyiniz, bu hücretlerini siz çünesiniz de yardım verin diye de. Tövbe, benim bu koşnumuz, yakın adam deyip yardım vergen edim. Şimdi ise, yöteledigen payetik yiyen de yok alıp kaldı. Sıkılmayın, belki dokona da bu işi çıkıp koyandır. Taşıp gider. Şimdi bize mahallede yaşasaya yardım verseyiz, verirsiniz de dedesi. Nima? Bu nima degani? O ishxonamda-chi mingta hujjat qalashib yotibdi, meni kutib. Mana shu odamni ish tezroq bitsin deb men yugurib yuribman. Mana oqibati. Na rahmat bor, na konvertda yo'q, puli bor. Menga qarang, bo'ldi, asabiylashmang. Opke beradi. Opke bermasa ana qo'ng'iroq qilasiz. O'zing bilasan. Meni barmog'imni qimalatishim uchun qanchadan qancha odamlar navbat kutadi. Mayli dadasi, ko'ningizni kengroq qiling. Ertalabdan asabingizni buzmang, hammasi yaxshi bo'ladi. Olib kelib beradi, o'z oyog'i bilan olib kelib beradi. Xavotir olmang. Yaxshi. Sen aytganingni qilib, birozdan senga qo'ng'iroq qilaman. Aytib qo'yay. Meni ahmoq qilgan odam hali onasidan tug'ilmagan. Gapingiz to'g'ri. Amin. Men ketdim. Mayli. Yaxshi borib keling dadasi. Yaxshi o'tiringlar. Ha. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Ha, tinchlikmi? Nima qilyapsan? Dadam mahalladagilarga non tarqatyapti, o'shanga tarqatib yuraman. Ana sizga ham. Tijorat degan bu qancha turadi? Yo, tekin, tekin. Roza Ramazon oyida har juma kuni tarqatamiz. Tekin? Ha, tekin. Ha, bu ham bir biznes hilasida. Ijtimoiy bizga kamlik qiladi. Biz ko'pchilikmiz. Yana ikkita ber. Hozir ilojim yo'q. Tarqatishim kerak bularni. Qancha ko'p odamga bersam shuncha yaxshi. Kechir tashlab ketsam bo'ladimi? Bo'ladi. Mayli. Rahmat. Xo'p, sağ bo'ling. Yaxshi tomoning. Endi shunaqa yo'lga o'chibdi-da, ha? Tijoratchilar. Juma emish. Ayza apa? Ayza apa? Assalomu alaykum. Mana tarqatib turdim sizlarga. Hop, sağ olun. Non bormi? Va alaykum assalom. Va bor, nechta kerak? Ha, menga ikkita non berib yuboring. Xo'p, bo'ldi.
Bu ikkita. Qolaversa bonus ham sizga. Voy, bu nega? Men ikkita degandim. Bugun juma, olavering. Muhtojlarga tekinga non tarqatamiz deb o'g'lim bilan niyatib qo'yganmiz. Ha, juda ham yaxshi o'ylabsiz, lekin menga ikkita non yetadi. Buni ko'proq muhtojlarga bera qoling. Uvol qilib nima qilaman? Shunaqa deng. Ha, rahmat, sog' bo'ling. Haqiqatan ham, ko'proq muhtojlarga oz bo'lsa-da yordam qilsam, savobi kattaroq bo'ladi-ku. Mazlumlarning quvonchiga sabab bo'lish jannat eshiklarini ochadi degan gap bor. Dada, hamma nonlarni tarqatib bo'ldim. Ko'p duo qilishdi, mahalladagilar ham xursand. Barakalla bola. Endi gap bundoq. Xo'p. Mana bu qog'ozni tayyorlab qo'ydim. Mana bu yerga yoz. Juma kuni muhtojlarga non tekin deb. Xo'p, qalinroq yoz, oynaning tepasiga osib qo'yamiz. Hozir, hozir bolam, yoz, yoz, ana. Kelishdi. Faqat dunyoni emas, oxiratni ham o'ylab turish kerak bolam, qani? O'tqizib yuborchi. Nechta non bolam? Qarang, nima kiyishni bilmaysiz. Issiqroq kiysangiz, isib ketasiz. Salimdoq kiysam, odam sovqotadi, gaz yoladi degan. Assalomu alaykum, qo'shnilar. Va alaykum assalom. Yaxshimisiz? Sizlar yaxshi yuribsizlarmi? Charchamasdan. Xonadonlar tinchmi? Rahmat, o'zingizlar tinchmisiz? Rahmat, Allohga shukr. Xudoga shukr. O'zingiz qanaqasiz? Yaxshi yuribsizmi? Rahmat, Allohga shukr. Ha, yaxshi. Sizga rahmat aytmoqchi edim, Lolaxon. Ha. Ertalab o'g'lingiz Azamatni ko'rdim. Issiq nonlari olib, butun mahallaga tarqatib chiqdi-ya, baraka topkur. Ha, osh bo'lsin. Ha, o'zi ham issiqqina non ekan, qaymoqqa botirib mazza qilib yeb oldik. Osh bo'lsin, osh bo'lsin, qo'shnijon. Ha, endi uyda bilasiz, qaynatam bilan qaynanamlar bor. Ular ham issiqqina nonni yeb olishib, o'g'lingiz bilan eringizni rosa duo qilishdi. Rahmat, tanjonlari sog' bo'lsin, duolar ijobat bo'lsin. Duo qilib tursa bo'ldi. O'zi nimasini aytasiz, Lolaxon? O'zi butun mahalla sizni eringizdan ibrat olsa arziydi. Voy, odamni uyaltirasiz-da. Endi mahallada yaxshi insonlarimiz juda ham ko'p. Bu ishlari qilayotgan eringizga o'zi haykal qo'ysa arziydi. Hammani uzoqqa bormaylik. Shaharda svet o'chganda shag'amni narxini osmon qo'rdi. Suv o'chganda suvni narxini osmon qo'rdi. Ba'zi odamlarda insof ham qolmaganmi deyman. Hammaga emas, Lolaxon yaxshilik qilish. Har xil insonlar bor. Oy, men boshim og'riyapti, men quyoshdan. Ko'zimga quyosh tushyapti. Men uyga kira qolay. Voy. Mayli. Ha, quyosh joyida turibdi-ku, qo'shni? Yo'q, sal mazam bo'lmayapti. Mayli, yaxshi qolinglar. Mayli, chiqib o'tiramiz. Mayli. Toba. Ha, eri mahallaning eng boy odami bo'lsa ham, bunda mahallaga chiqay, qayishi, qarashib yuribdimi? O'zi bu hayotda zig'nalar boy bo'lishadimi deyman-da, a? Mayli, qo'ying, qo'shni. Uyga chiqing, uyda mazza qilib choy bilan issiqqina nonni, a? Qaymoqqa botirib yeymiz. Bo'ldi, bo'ldi, chiqarma, haloroq bemalol bo'lib. Salom deb qo'ying-a. Xo'p, xo'p, mayli. Salomat bo'ling. Ya, keldingizmi? Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Ha, bormisiz? Bormiz. Ha, yo'qolib qoldingiz-ku? Ha, yo'naqa deysiz. Ha, ish bitirganimga 10 kundan oshdi ukam. Ha, mana so'raganingizni olib keldim. Uzr aka, biroz ushlanib qoldim. Chiqsi yo'q. Hammasi bu yerda? Hammasi, hammasi aka. Ha, yaxshi. Ey, tag'an tanishim ish bitirib berdi. Kadastrda hammasi zo'r bo'ldi deb qo'ymagan. Tushundingmi? Bizni kimda bo'lyapsiz aka? Ortiqcha gap so'z bizga ham kerak emas. Endi-da, gullab yurmagan deyman-da. O'zingga o'xshagan epchil, dadil yigitlar bo'lsa olib kelgan, yordam beraman. Bo'l, hop bo'lar. Omon bo'l. Men bo'l. Ishlaringga omad. Rahmat. Shunaqa mijozlardan bir kunda 3 ta 4 ta bo'lsa yetadi. Mazza qilib ishlaysan. Bergan narsasi odam kuch bilan kayfiyat beradi. Thank you.
Nom berib yuboring. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Ikkita. Bor. Mana marhamat. Rahmat. Keling, nechta kerak sizga salom? Ikkita. Malika, Malika, berki. Hoy. Chopoq qizim. O'g'lan novoyxonani ko'rasanmi? Ha. O'sha novoyxonaga borasan, menga 4 ta non bering deysan, xo'pmi? Mana, non obsku. Yana nonni nima qilamiz? Nonni ko'pi zarar qilmaydi. Ja, ortib qolsa qotirib qo'yamiz. Nonjor ko'p ham yaxshi ko'rasan sen. Ko'p gapirma. Qaytar gapimni. Menga 4 ta non beringdi. Menga 4 ta non bering. Dadil, dadil gapirgan, xo'pmi, borib. Bor, chopaqo. Tovba. Jibli jibonni qarang. Nima qilasizmush? A tekinga berayotgandan keyin olamiz-da tekinga. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Non bormi? Uzr. Bugun non tugadi, ertaga keling. Mayli. Dada, bugun juda ko'p odam nonni tekinga olib ketdi. Tushunmam ham deyarli bo'lgani yo'q. Qo'y bolam, unaqa dema. Men aksincha xursand bo'ldim. Qara, qancha odam bizdan non olib ketdi. Savob ish ham qilib turish kerak. Inson qancha chirangani bilan, rizq bilan barakani faqatgina Allohning o'zi beradi. To'g'ri aytasiz. Lekin boya bir narsaga hayron qoldim. Men taniydigan odamlar ham tekinga non olib ketishdi. Lekin ular boy badavlat oilada yashashadi. Qanaqa qilib ularda muhtojlik bo'lishi mumkin? Hey bolam, har doim yaxshi gumonda bo'lgin. Yaxshi mashina, yaxshi uy, dang'alama hovlida yashagani bilan ham ularni o'ziga yarasha muammosi bo'ladi. Katta pul, katta tashvish. Yana aytmoqchimanki, har kimda arabasida qancha yuk ko'p bo'lsa, uni tortish shunchalik qiyin bo'ladi, bolam. Ha, men tushunmayapman. Ana endi ketsak ham bo'ladi. Uyda oying ham kutib turgandir. Voy, esim qursin. Qo'shnimiz do'stona makimga non olaman deydim qaytishdi. Nonimiz qolmadi, endi nima qilaman? Va'da bergandan keyin kerakli nonni chetroq qo'yib qo'ymaysan, bolam? Endi ish bilan bo'lib xayolimdan ko'tarilibdi-da. Mayli, o'zimiz uchun olib qo'yilgan nonni oling. Keyin safar xushyoroq bo'l, bolam. Xo'p, dedi. Senga ishonam nonsiz qolishmasin. Qani, ketdik endi. Yo'q, xolos. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Va alaykum assalom. Yaxshimisiz? Xormi? Azamatdan non so'ratgan ekansiz, olib kelgandik. Mana. Endi non tarqatayotgan ekansiz. Shunaqa. Tekinga ikkitasi bizni olay ekamda. Joni sog' bo'lsin, aka. Rahmat. Duo qilib yeymizda. Shunaqa, shunaqa. Rahmat. Qani, uyga kiramiz? Yo'q, mayli, biz endi boraylik. Yaxshi qoling. Chiqing bundan o'zingiz ham. Rahmat, rahmat. Xo'p, mayli. Ey, qo'shni, menga qarang. Qizda gap bor. Labay. Sen bor, o'g'lim. Xo'p. Ha, bu hozir don 10 oshgan vaqti bo'lsa, ha? Non ham narxi ancha oshib qoldi. A siz tekinga non tarqatyapsiz, ha? Butun mahalla sizning noningizni yeyapti. Ha? Tinchlikmi? Birorta xazina topdingizmi? Hazilni ham joyiga qo'yasiz, qo'shni. Xazina topganim yo'q, lekin bir kitob o'qidim. Shu kitobni o'qiganim sari qalbim ochilyapti. Nima desam, aytmoqchimanki, qancha savob ko'p ish qilsam, shuncha ko'nglim yorishyapti demoqchiman. Qalbim ochilyapti deng. Shunaqa. Yaxshi. Yaxshi. Savob ishni har kuni har kim qilish kerak. Shunaqa. Baraka toping, baraka toping. Rahmat. Ma'lum. Ishlaringizga omad. Xohlasangiz o'sha kitobni sizga ham olib kelib berishim mumkin. Bir o'qib chiqing. Maza qilasiz. Meni kitob o'qishga vaqtim yo'q. Mayli. Hayotda o'zi kitob ukam. Omon bo'ling. Sog' bo'ling. Rahmat. Ha. Qalbi ochilganmish.
ondan ko'ra o'zimni ko'rsatyapman, soxta obro' yig'yapman degan odam bo'lmaydi bular. Charchab qolmadingmi? Yo'q, ne charchayman, hammasi yaxshi. Yaqinda non yopish o'zim to'liq olgan olaman. Hozir qo'lim ozgina kaltalik qilyapti. Bir ikkita non tushib ketdi. Mayli, tushib ketsa ham hech qisi yo'q, lekin hozir qo'ling juda kelishyapti. Ha? Ona bola, nimani gaplashyapsizlar? Non haqida. Qo'lidan non tushib ketgan ekan, hech qisi yo'q deyapman. Aslida o'zi bolam qilayotgan ishlaring hammasi novvoylik. Barakalla, baraka top. Endi hammasi sekin asabiy bilan bo'ladi. Hala hammasi oldinda. Xudo xolasa, xudo xolasa. Lekin endi baribirchi, hozir nonvoy bo'lishing kerak degani emas bu bolam. Matematikaga qiziqarding, orzularing boshqacha edi. O'zi oliygohga kirmoqchiman. Lekin hozir qaysi institutga kirishni o'ylab ko'rganim yo'q. Yaxshilab o'ylab ko'rib, keyin sizga aytaman. Barakalla o'g'lim. Oldin 7 o'lchab, keyin 1 kes. Kelishdingmi? Oye, o zerik qolmadingiz mıydı? Yo, zerikib qolmadim, lekin biroz kayfiyatim tushdi to'g'risi. Nega? Opam telefon qilganda. Qizchasini mazasi yo'q ekan. Endi oddiy hol emlash olishibdi. Azgincha issig'i chiqdi deb shuni o'ylab turgandim. Hozir yaxshimi ekan? Yaxshi ekan, Allohga shukr. Voy, tavba qildim. Mana shunga gaplashib o'tiraveramizmi? Ovqat sovib ketdi. Yuringlar, ovqatlanaylik. Ha, mayli, ketdik. Kumush? Nima? Bugun ikki xil ovqat qildingmi? Ha? Yo'q, nega unaqa deyapsiz? Ha, kosada ham yana ovqat turibdi-ku. Ha, umi. Uni ana u qo'shnimiz Lola olib chiqqandi. Deyla deb bergan edi. Qo'shnimiz? Ha? Nima qildi? Uyda shirin ovqat qilgan ekan, qo'shnini haqqi deb olib chiqibdilar ilinib. Qo'shni haqqi? Ha? Ay, to'pa. Sen iyi sen joyda mı? Ha, qo'shni olib chiqsa, ovqat topib qovuradı mı? Voy. Ew, dünyada yaxshi bor, yomon bor. Bizni yaxshi ko'z bilan qaraydiganlar bor, yomon nazar bilan qaraydiganlar bor. Ha, ovqatini o'qitib qo'ygan bo'lsa-chi, ha? Birorta emas, kasal-pasal bosib qolsa-chi, ha? Astag'firlah. Bu nima deganingiz, dadasi? Nahotki ovqatni o'qitib olib chiqsa. Menga qara. Sen uyda o'tirasan-da, ko'chada yurmaysan. Hamma narsani-chi ovqatga qilishadi. Eng oson narsa ovqat. Voy, olmas. Menga qara, tashavor. Voy, dadasi, bu nima deganingiz? Qana qilib ovqatni tashlayman? Nimasi yomon? Shirin ovqat. Gap ko'paytirmagin. Ko'zim boshqa ko'rmasin. Xo'p. Tashlab yuboraman. O'zi nimaga kayfiyatingiz yo'q? Ana u bilan ertalab ishingizni bitirdingizmi? Ha, hal bo'ldi. Amallab olib kelibdi. İş bitti. Ha, mayli. Olyapsiz-ku. Dadasi, shu bir masala to'g'risida siz bilan maslahatlashmoqchi edim. Endi faqat ensangizni qotirmang, iltimos. Men faqat sizni o'ylab gapiraman, bilsangiz agar. Xo'sh, tinchlikmi? Tinchlik. Mana ishingiz yaxshi bo'lib qoldi, ancha pulingiz bor, yo'q emas. Shunga bir qo'y sotib olib so'yib mahallaga tarqatsa degandim. Nima? Yomon tush ko'rdingmi? Yo'q, yomon tush ko'rganim yo'q. Odamlarning duosini olsangiz yaxshi bo'lardi-da, ishlaringiz undan ham yurishib ketardi. Nimaga endi qo'y? Ancha bo'lib ketdi. Men qarang, mana qo'shningiz Novoy. Hammaga kecha bepul qilib non tarqatibdi. Mahalladagilar hammasi gapirdi. Hammasi maqtadi. Rasa savob ish qilayotgan ekan. Savob sevar, oqibatli inson deb maqtashdi. Shunga sizdan bir yaxshilik qilsangiz, sizni ham maqtashadi. Meni havasim keldi. Duo qilishadi. O, menga qara. Qo'shnaring kim u? Ularning duosi nima bo'lardi? Voy. Havas qilgan odamingni qara. A, sen o'shanga meni tenglashtirding-mi? O'shanga-ya? Qo'y so'yib tarqatarmishman. Sen birovlarga havas qilma. Mahalla ayollari maqtaganmush. O'sha ilhomingchi, ilhoming. G'irt. Mashinnik.
atrofida shuncha odam navoiylik qilishni bila turib, tekinga non tarqatayotganmush. Buni maqsadi boshqa. Buni maqsadichi mijozlarni o'ziga og'dirib olish, mijozlarni o'ziga chaqirib olish. Boshqa navoiylarchi, o'zimiz oilamizga tegishli 2-3 ta navoiyxonamizchi. Ularda daromadi tushib ketsa, ijara pulini bera olmaydi. Bu o'ziga mijozlarni hammasini og'dirib olyapti. Toba. Bunisini o'ylamayman dadasi. O'ylash kerak, o'ylash. Endi men shu tekinxo'r qo'shnilaringga qo'y soyib tarqatayman, ha? Juda pulimiz ko'payib ketsa-chi, sarf qilgan joyimiz bor. Ikkita o'g'limiz chet elda o'qiyapti, ha? Ularga ham u yerda o'qitish o'z bo'layotgani yo'q. Mana shu qog'ozlarni terib yuribman. Qog'ozga qo'l qo'ydiraman, ish bitsin deb 3-4 so'm pul ishlayman. Ha, o'zimga aytayotganim yo'q-ku, kelajak uchun qilyapman hamma ishni. Ha, uzr dadasi, bilmabman. Gapingizda balkim haqiqat bordir. Mayli, o'zingiz bilganingizni qiling. Bolalarni o'qitish ham savob, bilsang. Undan ko'ra televizorni qo'y. Ala hazar boshlandi. Hazır dadasi. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Assalomu alaykum. Keling. Va alaykum assalom. Yaxshimisiz? Bu nima qilig'i? Qachon tekinga non tarqatishni bas qilasiz? Aka, bu shunchaki savob uchun. Oy, savobmi? Boshqa yerda qilasiz. Odamlarni aldab chaqirayotganingizsiz, ha? Yo'q, aka. Unaqa emas, biz shunchaki savob uchun. Qo'ysangiz-chi. Men bilaman xiralarni. Yozib qo'yib, tekinga tarqataman deb, odamni o'zingizga o'rgatib olib, keyin obro' orttirmoqchisiz-da, ha? Yo'q, aka, siz meni noto'g'ri tushunyapsiz. Nima noto'g'ri, ha? Nima noto'g'ri? Menga qarang. Bu joy kimga tegishli ekanligini bilasiz-a? Bilaman aka, bilaman. Bilsangiz, shunga qarab ish tuting. Tekinga non tarqatibchi odam obro' orttirmaydi. Xo'p. Agar xolasam-chi, bir deganda mana shu mahallaning hammasini nonga to'ydirib qo'yishim mumkin. Boy degani ahmoq odam degani emas. Butun mahalla o'sha do'konni, nonvoyxonamni mijozi edi. Hammasini aytib, o'zingiz chaqirib olibsiz. Aka, men shunchaki muhtojlarga non tarqatyapman. Menga qarang. Ozgina qimarasini chegarasi bo'ladi. U yerda ham sizga o'xshagan ishchilar bor. Ular ham oila boqish kerak. Xo'p. Bu ishingizni boshqa ko'rmang. Xo'p bo'ladi. Aytgancha. Oy ham oxirlab qoldi. Ijara pulini tayyorlab qo'ygandirsiz? To'g'irlab beraman. To'g'irlab bermang, tayyorlab qo'ying. Xo'p bo'ladi. Xo'p. Oy oxirida kelib sanab olaman. Kelgancha bunaqa saxovat ishlaringizni ko'z-ko'z qilmang. Xo'p. Dada, nega indamadingiz? Bu bilan tortishish foydasi yo'q bo'ladi. Kimdir pastroq turish kerak-ku. Endi nima? Muhtojlar yordam bermaymizmi? Yo'q bo'lam, beramiz. Beramiz. Faqat joyimizni o'zgartirishimiz kerak. Boshqa joy topib, ishimizni davom ettiramiz. Qani, e'tibor ber, Bakir. Assalomu alaykum, oyijon. Va alaykum assalom. Sog'lig'ing yaxshimi? Musofir yurtlarida qiynalmasdan yaxshi yuribsizlarmi? Akang yaxshimi? Rosa ham sizlarni sog'indim-ey, bolam. Sizgina qoldi. Ha, demak, kelib qolasizlar. Oyi, haliki. Dadam uydamilar? Dadang ketuvdilar. Tinchlikmi? Oyijon, dadamga qo'ng'iroq qilib tushamadim.
Çünkü sizge qo'ng'iroq qilyapman. Oye, fakat o'zingiz bosib oling. Nima bo'ldi? Nimaga bosib olishim kerak? Xaliqa. Akam bu yerda avtohalokatga uchrab qoldilar, oye. Hozir koma holatida yotibdilar. Nima? Nima dedi? Yanglishmadingmi o'g'lim? Aniqmi? Ha, shunday. Avtohalokat bo'lgan. Hozir akam shifoxonadalar. Shifokorlar zudlik bilan jarrohlik amaliyoti qilamiz deyishyapti, oye. Bilasizlar, bu yerda xarajatlar katta. Shunga dadamga zudlik bilan pul yuborishlarini aytmoqchi edim. Oye, dadamga qo'ng'iroq qilib ayting. Tezda men bilan bog'lansinlar, iltimos. Xudoyim, o'zing asra, o'zing asra bolalarim, o'zing asra. Menga qara. Akaning yonida bo'lgin, xabar olib turgin. Tashlab qo'yma, sendan boshqa hech kim yo'q u yerda. Bolam, men hozir otadim bilan bog'lanaman. Xo'p, pul topamiz. Qancha bo'lsa yuboramiz. Faqat akangga qaragin, bolam. Oye, men borishim kerak ekan. Dadamga tezroq ayting, men bilan bog'lansinlar. Yana qo'ng'iroq qilaman. Xo'p, xo'p. Pul topish kerak. Assalomu alaykum, dadasi, xormang. Assalomu alaykum. Oyis kel. Va alaykum assalom. Qalaysan, charchamayapsanmi? Yo'q, charchamayman. Nimalar ko'tarib yuribsan, ha? Ovqat olib keldim. Baribir og'iz ocharga yetib bormaysiz. Ishim ko'p, shu yerda ovqatlanib qo'ya qolaman deysiz-da, nonni yeb qornim to'ydi deysiz. Issiq ovqatni o'rni boshqa baribir. Dadasi, issiqni ovqat yeb olinglar. Xo'p. Biz qiladigan ishimiz ko'p xalonasi. Sen uyga boravergin. Hali zamon qizing keladigan bo'lsa, eshik yopib turmasin. Haydashingizni qarang. Uyga boravergunmish. Ha, xo'p, boraman. Mundoq qaray, ovqat yeganingizni ko'ray, ishingizni kuzatingchi. Ovqat yemaymiz, ish ham qilaveramiz. Sen xavotir olma. Hammasi joyida. Xo'p, xo'p, dadasi. Mayli, idishlarni biz o'zingiz bilan birga olib chiqarsiz, a? Xo'p. Ketayotgan paytimizda olib boramiz. Charchab qolmayaptim ish qilib. O'g'li yancha ustab qo'ygan, ko'rmayapsanmi? Hamma nonni o'zi yopyapti. Yana tandirga kirib yurmagin, bolam. Ya kirmaydi, kirmaydi, xavotir olma. Ehtiyot qiling, bolada kuyib qolmasin. Xo'p. Bo'ldi, sen boraver. Idishlarni olib chiqarsiz, a? Mayli, sen boravergin. Xayr, yaxshi. Olib boramiz. Bo'pti, bolam, xayr. Assalomu alaykum, Doston aka. Iya, Ilhomjon. Assalomu alaykum. Keling, qani, marhamat, keling. Amin. Tinchlik, xotirjamlik bo'lsin. Hamma uyda faqat quvonchli kunlar bo'lsin, hech qachon qayg'u bo'lmasin. Allohu akbar. Keling, Ilhomjon. Haliga. Ana. İcara pulunu alıp geliyordum. Bu ahirkisi. Xullas, ertaga başka noqoyxonaga ko'chadigan bo'ldik. Sizga rahmat. Ozmi, ko'pmi shu yerda ishladim. Ro'zi ortib turdim. Menga rozi bo'ling. Men ham roziman. Hammasi uchun rahmat. Lekin bazı işlerini kılmasam halavatta yaşalmasa ekanman. İlhomjon. Siz bu gaplarni qo'ying. Yangi joyni izlab qidirib avora bo'lmang. O'sha yerda ishlayvering. Savob ishlaringizni qilavering. Tinchlikmi? Bilasiz, katta o'g'lim chet elda o'qiydi. Falokat bosib, avtomobilini tegida qolibdi. Hozir shifoxonada yotibdi. Boray desam, hujjatlarim
hali tayyor emas. Uni fotiha ham qilib qo'ygan edik. Qaytib kelsak to'y qilmoqchi edik. Taqdirni qarangki, mana shunaqa sinovlar ham bor ekan. Ertalab pul jo'natdim. Qo'ng'iroq qildim, qancha pul kerak bo'lsa beraman dedim. Buni qarangki. Buni qarangki, pul ham yordam bermas ekan. Ayib o'zimda. Ko'p nomaqbul ishlarni qildim. Nafsimga qul bo'lib oson bitadigan ishga tamakirlik qildim. Pora oldim. O'sha yiqqan pulimning hammasi mana shu shifoxonaga ketdi. Tag'in o'g'limga ketdi, o'g'limga. O'tgan ishga salovat. Ko'p ham kuynavermang. Alloh yaxshi ko'rgan bandasiga dard beradi, sinaydi. Hali bu kunlarni ko'rmaganday bo'lib ketasiz. Hammasi yaxshi bo'ladi, ko'p kuynavermang. Aytganingiz kelsin. Aytganingiz kelsin. Kamiga sizdagi savob talab insonlarga yordam qiladigan va shu ishlarni sevadigan odamni yo'lini to'sishga harakat qildim. Ko'nglingizni ko'p og'ritdim. Meni kechiring. Aka, men sizni xafa emasman. O'g'lingiz esa tuzalib ketishi uchun kun o'tin duodaman. Mana ko'rasiz, o'g'lingiz ham tuzalib ketadi aka. Ilhomjon. Meni ham mana shunaqa savobli ishlaringizga, xayriya ihson ishlaringizga qo'shing. Bajonidir. Zora mana shu ishlardan keyin ozgina ko'nglim taskin topsa. Ko'pchilikni dilini og'ritdim. O'zimga haddan tashqari ishonib yubordim. Lekin tashvishchisi yaratgan oldida bandasi hech gap emas ekan. Iltimos qilaman. Siz ko'p kuyunmang. Faqat shu pulni olib qo'ying. Yo'q, aka, bu chin dildan. Qaytib oling, iltimos sizdan. Olib qo'ying. Qo'shlarga ayting. Mahalladoshlar o'g'limni duo qilsin. Ko'pchilikning duosi o'tadi deyishadi. Xo'p. To'g'ri o'ylabsiz aka. Ko'pchilikning duosi albatta o'tadi. Hali ko'rasiz. Bu kunlar ham o'tib ketadi. Hali hammasi yaxshi bo'ladi. Aytganingiz kelsin. Ha. Ilhomjon. Navoiy xonadan ketmang. Nonvoyxonada siz non tarqatib, odamlarga rizq ro'zulashib, ozgina bo'lsa ham savob ishlarni menga ham bag'ishida qiling. Men ham haftada 2 marta, 3 marta sizga kerakli bo'lgan mahsulotlarni olib beraman. Meni nomimdan ham mahalladagilarga, qo'shlarimizga non tarqating. Xo'p, bo'ladi. Menga ruxsatmi? Amin. Hammaning farzandi ota-onasining baxtiga sog'-salomat bo'lsin. Ishlaringizga rivoj bo'lsin. Allohu akbar. Mayli, ko'risharmiz. Omon bo'ling, omon bo'ling, Ilhomjon. Kumush. Hov, dadasi. Ano, atab qo'ygan narsalarimizni Zohir boboning oilasiga chiqazib yubordingmi? Berib yubordim, dadasi. Shoyat duo qilishsa. Duolari ijobat bo'lib, bolalarimiz sarib ketsa. Ilohim, ilohim, aytganingiz kelsin. Tuzalib ketsa, sen aytgan o'sha qo'yni ham bir emas. Qo'shiloq so'yib tarqatganim bo'lsin. Tinchlikmi ekan? Qo'ng'iroq qilishyapti. Oling, dadasi. Alo. Assalomu alaykum, dada. Va alaykum assalom, Obidjon. Akang yaxshimi? Dada. Siz bilan bittasi gaplashmoqchi. Kim gaplashmoqchi? Tinchlikmi?
gaplashib ko'ring o'zingiz. Ha, sizda muhim gaplari bor ekan. Bolam. Men uni qo'rqitma. Nima gap bo'lsa tinchlikmi? Mana o'ziga beryapman. Gaplashib ko'ring. Berchi. Alo, dadajon. Kamron? Kamron bolam. O'zing keldingmi? Yaxshimisan bolam? Sog'lig'ing yaxshimi? Xudoga shukr. Xudoga shukr, ovozingni eshitdim. Yaxshi bo'lsang bo'ldi. Esa tomon qaytgan uyga. Hozir. Hozir onangga beraman. Xudoga shukr. Xudoga shukr, ey Xudoyim. Ey Xudoyim, o'zingga shukr.